Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari, Lifestyle kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandmiz. Agar birinchi bor kelib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar, qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun yangi fasondagi, so'nggi modadagi hozirgi mavsumga mos bo'lgan dvoyka va troykalarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram silkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram silkamni joylab boryapman. Ushbu silka orqali kirib, kiyim-kechaklarning narxlari va razmerlari bilan tanishishingiz, o'zingizga yoqqan tanlagan kiyim-kechakka buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin.